itlar ular haqida nimalar bilamiz o'rganishlar natijasida shu ma'lum bo'ldiki zilzila bo'lishini ular oldindan his eta oladilar ammo e'tiborli bo'ling itlar yer silkinishidan tashqari bizlarga juda ko'p boshqa hayotiy belgilar haqida ham xabar bermoqda agar bir it sizga yaqinlashayotgan bo'lsa uning sababi sizni hayron qoldirishi va bir nimalarga ishora bo'lishi mumkin bu videodan so'ng itlarni ko'rganingizda itlarga boshqa bir ko'z bilan qaraydigan bo'lasiz tayyor bo'lsangiz biz boshladik itlar yaratilgandan keyin ularda yashiringan sirlardan tashqari kunlik hayotimizda ham ular bilan bog'liq sirli harakatlarga duch kelamiz haqiqatdan ham zilzilani oldindan his eta oladilarmi va ba'zi paranormal qobiliyatlarga ega bo'lishi mumkinmi shunga o'xshash bir qancha savollarga ham bilim tomonlama ham diniy tomonlama itlarning qanday sir sinoatlari borligi ularda yashiringan g'ayri tabiiy jihatlarni siz bilan birga bilib olamiz itlar necha asrlardirki insonlar bilan hayot kechirib kelayotgan Alloh yaratgan sevimli hayvonlarimizning biridir olimlar itlarning shunday bir sirini kashf etdilarki birozdan so'ng aytayotgan gaplarimdan hayratga tushasiz eng to'g'risini avvalo alloh biladi ammo ayrim manbalarda keltirilgan rivoyat juda qiziq va ajoyib ma'lumki odam alayhissalom yaratilish tarixida loydan yasalganligi aytiladi rivoyat shuki inson yaratilishiga toqat olmagan iblis hali odam alayhi vassalamning vujudiga ruh berilmagan payti u yer orqali uning badaniga yaqinlashadi va qornining o'rtasiga tupuradi bundan xabar topgan jabroil alayhivassalam odam alayhi vassalamning qornidan bu kuprikni olib tashlaydi faqat bunday qilingan paytda tuprik bilan bir miqdorda loy ham qo'shiladi alloh azza va jalla odam alayhi qornidan olingan loydan itlarni yaratganligi haqida rivoyatlar keltiriladi to'g'risini albatta olloh biladi lekin itlar boshqa hayvonlarga qaraganda insonlarga juda yaqin ekanligi va insonlarning harakatlarga o'xshash bir qancha harakatlari orqasida yashiringan sirlar mana shu rivoyat tufayli bo'lishi mumkin itlar egasidan xafa bo'lmaydi va ularni tark etmasdan xizmat qilishadi qanday yegulik berishlardan qatti nazar boriga rozi bo'ladi uxlashlari uchun sharoit joy tanlamaydi yaxshilik qilgan insonlarni unutishmaydi juda yaxshi qo'riqchi egasi va uyni qo'riqlash uchun kechasi bilan sergak uxlashi mumkin begonalarni darrov farqlaydi ammo shu xislatlarga qaramay itlarni uyda emas hovlida boqish to'g'risida payg'ambarimiz muhammad sallallohu alayhi va sallam sahih bir hadisda ham keltirilgan shuning uchun islomda itga tegish tegmaslik haqida qoidalar qo'yilgan lekin islom dini bu bilan itlarni inson dushmani deyatgani yo'q aslida musulmon har bir kishi islom diniga amal qilib mantiqan fikrlaydigan bo'lsa Alloh yaratgan har bir tirik jonning bejizga yaratilmaganligini tushunadi zero hayvonlarga hurmat va sevgini ko'rsatib turuvchi din bu islomdir muqaddas kitobimiz qur'oni karimda ham shu keltirilgan itlar hatto hayvonlar ichida -e jannatga birinchilardan bo'lib kiritiladigan hayvon turidir islom dinida ba'zi bir qoidalarga ko'ra it bilan oramizda masofa bo'lishi haqida namoz qilinadigan joyga itlarning kirib yurishi to'g'ri emasligi tushuntirilgan islom yaratilgan har bir jonliga shafqatli bo'lishni ko'rsatadi sizga juda qiziqarli bir voqeani aytib beraman payg'ambar nuh alayhi ismi nima uchun nuh ekanligini bilasizmi agar bilsangiz kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin endi hikoyaga qaytadigan bo'lsak nuh alayhissalom bir kuni bir it bilan qarshilashadi va itga nisbatan qo'pollik bilan tur bor nari ket deb quvib soladilar shunda g'oyibdan Alloh taoloning so'zlari quloqlarining tagida jaranglaydi itni yaratgan jon bergan menman deydi nuh alayhissalom bu voqeadan keyin kunlarcha o'ziga kelolmasdan yig'laydilar ya'ni bu voqeadan fikrlashimiz kerak bo'lgan narsa islom itlarni jirkanch bir hayvon sifatida ko'rmasligi haqida fikr bermoqda endi videoning boshida ta'kidlaganimiz itlarning oltinchi hislari zilzilani oldindan bilishi yoki siz farqlolmagan ba'zi bir hayotiy ishoralarni sizga tushuntirishmoqchi bo'lishganligi haqida masalalarga to'xtalsak xalq orasida itlarning zilzilani oldindan seza olishi haqidagi ishonchlar paydo bo'lgan va bu jihatdan olimlar bu haqda ko'proq bilish uchun izlanishlar va tadqiqotlar olib borishgan milotdan avvalgi uch yuz yetmish uchinchi yilda yunonistonda sodir bo'lgan zilziladan ikki uch kun avval itlar kalamushlar sichqonlar yashaydigan joylarni tark etishgan bunga o'xshash ko'pgina ma'lumotlar yillar davomida to'planib kelinmoqda 2011 ming o'n birinchi yil yaponiyada sunami bo'lishiga sabab bo'lgan 9 ballik zilziladan 2-3 soat avval u yerda yashagan itlar va mushuklar harakatda g'ayri g'ayritabiiylik kuzatilgan bir to'da itlar bezovtalanib bir vaqtning o'zida huvillab ura boshlaganlar zilzila hududidagi itlar va mushuklarning egalari zilziladan ikki uch daqiqa oldin hayvonlarni uydan qochib ketganligini ta'kidlashgan itlarning insonlarga nisbatan his qilish va eshitish qobiliyati anchagina kuchlidir shuning uchun ham itlar zilziladan avval yuzaga keladigan seysmik tovushlarni seza olishlarini olimlar ta'kidlashmoqda yaponiyadagi 9 ballik zilziladan keyin olimlar itlarni chuqurroq o'rganishga kirishdilar va itlarning atmosfera bosimidagi o'zgarishlarni yer tortishidagi o'zgarishlarni magnit maydoni va yerning deformatsiyasi mikro yoriqlar orqali yuzaga keladigan akustik tovushlarni va titrashlarni gazlarning va kimyoviy moddalarning hidlarini va yer osti suvlarining o'zgaruvchanligini bilishlari haqida fikr bildirdilar parametrik bosim va butun tabiat hodisalarining o'ziga xos hidlari bordir bu hidlarni insonlar his qila olishmasada itlar uchun bunday emas olimlarning itlar bilan bunday izlanishlar o'tkazishning yana bir sababi itlar bunday tabiat hodisalaridan oldin xatti harakatlari bilan insonlarni ogohlantira olishliklarini o'rganib olishdir faqatgina itlar emas boshqa hayvonlar ham shunday xislatlarga ega turkiyada it bilan sodir bo'lgan hodisa juda hayratlanarli turkiyalik bir insonning iti u uyga kelishi bilan o'ziga nisbatan itning xatti harakatlaridan hayron bo'la boshladi u ishdan kelishi bilan uydagi it bir joyda o'tirgunicha xo'jayinni yuziga termular va birozdan so'ng yoniga yaqinlashib boshini hidlab yalardi bu hol bir necha oy davom etdi va itning sohibi buning qandaydir sababi bor bo'lishi mumkinligi haqida his qilgan holda miyasini rengin qildirdi va natija insonni sho'q qildi rentgen natijasida it sohibining miyasida o'simta paydo bo'lganligi yuzaga chiqdi bundan bilish mumkinki it sohibini ogohlantirib unga xabar berishga himoya qilishga uringan hayvonlar haqiqatdan ham juda ham sirlilar amerikada bir qariyalar uyida yashagan oskar laqabli mushuk esa o'lim mushugi deb nom chiqaradi bu mushuk o'limi yaqin bo'lgan insonlarni so'nggi yo'lga kuzatishi bilan bu nomni olgan bu mushuk qariyalar uyida har joyga bemalol kirib chiqadigan aylanib yuradigan mushuk bo'lgan ya'ni u mushuk mazasi bo'lmagan insonning xonasidan chiqmay bir ikki kun qolib u bilan vaqtini o'tkazsa atrofdagilar u insonning o'limi yaqinligini bilib olishgan ammo azroilning qachon kelishini Alloh biladi faqat unutmasligimiz kerakki biz odam bolasi bu dunyoda imtihondamiz shuning uchun quloqlarimiz va ko'zlarimizga parda tortilgan ammo hayvonlar imtihonda bo'lmaganliklari uchun ularning ko'z va quloqlariga parda tortilmagan ular biz ko'ra ko'rolmaydigan farishtayu maxluqotlarni ko'ra olishadilar